rahmat. Ey yaşayla. Güldaste raqs ansambli chiroyli go'zal qizlarga katta rahmat aytamiz. Vay Sardorbek, hammamizni kayfiyatimizni bir ajoyib musiqa, ajoyib raqs juda ham ko'tarib yubordi. Assalomu alaykum, barchaga xayrli tong. Albatta, ertalabdan kayfiyatimiz yuqori darajada bo'lishi uchun ko'p narsa kerak emas. Mana hozir o'zida bolalarni ko'rib qalbimiz yana ham yorishdi, chunki har bir bola tabassumi bilan, nigohi bilan bizni juda bir bolalik saltanatiga yetaklaydi. Albatta, bolaligi tark etmagan azizlar barchaga yangi kun muborak bo'lsin. Bizda ham bolalarga ham kattalarga mos keladigan taom tayyorlanyapti. Kamola Alimova tomonidan. Kamolaxon, xush kelibsiz. Kamola Alimova, Rano Alimova. Juda ham ajoyib. Qarindoshligimizni aytmay, xo'p? Xo'p. Qarindoshmisizlar rostdan? Opa singilligimizni aytmay, xo'p? Xo'p, xo'p. Yoki yana qanaqa qarindoshlar bo'ladi? Ser uruv ekansiz. Ser uruv. Alimovlar. Kuni Nigora qarindoshim. Nigora Oybeklar ham qarindoshimida Sardor. Kelishganda aytgandik, gaplashgandik qarindosh deb. Xo'p, nima tayyorlanadi? Bugun hammaga manzur bo'ladigan kartoshkaning ichida qiyma tayyorlaymiz. Bu ota-onalarimizga ham, kichkina jajji bolajonlarimizga ham juda ham manzur bo'ladi. Ertalab nonushtaga ham tayyorlab bersak bo'ladi. Hozir biz mana kartoshkani vaqtdan yutish maqsadida tayyor qilib, pyure holiga keltirib oldim. Piyoda pishgan qiymamizni, non tolqoni, un va tuxum. Shuni kerak bo'ladi. Mana birgalikda tayyorlashligi mumkin va Kamola, siz taom tayyorlayotganda qo'shiq eshitasizmi? Albatta. Eshitasiz. Vostok Bent eshitasizmi? Vostok Bent endi eshitamiz-da. Eshiting. Siz mana Vostok Bent qo'shiq aytayotganda taom tayyorlab ko'ring, yana ham boshqacha tayyorlanadi. Vostok Bent shu yerda biz bilan birga ertalabdan. Sardor bugun nonushta ajoyib. Şu yerdeliklerle kutlayacağım. Doğru işte. Kırmızı olma şirin bolarken yarım ay bir kun tolun bolarken toy geçe sevgi bu arzu havas haqiqi sevgi keyin bo'larkan qirmizi olma shirin bo'larkan yarim oy bir kun to'lin bo'larkan to'ygacha sevgi bu orzu havas haqiqi sevgi keyin bo'larkan Har kim toliga bitgani bilan sevib sevilib baxtli yashasin talpinib unga tomon shoshasan go'q daryo kabi to'lib toshasan har kim toliga bitgani bilan sevib sevilib baxtli yashasin qirmizi olma shirin bo'larkan yarim oy bir kun to'lim bo'larkan to'ygacha sevgi bu orzu havas haqiqiy sevgi keyin bo'larkan qirmizi olma shirin bo'larkan yarim oy bir kun to'lim bo'larkan to'ygacha sevgi bu orzu havas haqiqiy sevgi thank you.
Toshkent ijodiy jamoasi chiroyli qo'shiq bilan dasturini davom ettirishyapti. Tez kunda ular ijodida ham yangilik kutilmoqda. Biz sevimli kun dasturida uni premyera qilamiz. Yangi qo'shig'i kutilyapti. Yangi qo'shiq Zamon nomli qo'shiq tez kunda premyerasi ham bo'lib o'tadi. Men qisqacha ko'rdim. Juda ham ta'sirlandim. Aynan zamon haqida, odamlar haqida, atrofingizdagi odamlar haqida shuning uchun intiqlik bilan kutyapmiz, to'liq talqinini tomosha qilishni kutyapmiz. Aslida mana shunday bir tematik mavzularda falsafiy qo'shiqlarni maromiga yetkazib ijro qiladigan ijodkor bugun studiyamizga mehmon bo'lib keladilar. Ularni sog'ingan insonlar juda ham ko'p. Rustam G'oyevni tashriflarini kutyapmiz. Shogirdlari Dilshod Rahmonov bilan birgalikda bugun 2 soat davomida Sevimli kun dasturida mehmon bo'lishadi. Qo'shiqlar aytamiz, suhbatlashamiz, eslaymiz, kuylaymiz, xullas hammasi bo'ladi. Va bugun, bugungi sanani eslatib o'tamiz. Bugun 19 may sanasi, haftaning payshanba kuni va bugun qanday kun? Mana shuni aytib o'tamiz. Bugun Na, bugun nimalar? Mana Ranoxon, bugun 19-may kuni 1881-yil Turkiya Respublikasining birinchi prezidenti Mustafa Otaturk tavallud qilgan kun ekan. Yana 1937-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Ali Hamrayevning tavallud kunlari. Biz barcha bugungi o'z tavallud kunini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimiz hamda ustozimiz san'at arbobi Ali Hamrayevni o'zimiz nomimizdan chindan mubochin ko'ngildan muborakbod etamiz. Yana bilasizmi, 1946-yilda juda ham ko'plarga mashhur bo'lgan bir baytlar Sprut degan filmi bo'lardi. Hamma juda ham kutardi intiqli bilan mana shu serialni. Miguel Plachido tug'ilgan ekan mana shu kuni. Bugun albatta. Sizlar gapiraveringlar, men sizlarga chiqib qolaversa, Farlan bugun tug'ilgan kunini nishonlayapti. Diego Farlan bu futbolchini juda ham ko'pchilik biladi. Va futbol afsonalari orasida bugun tug'ilgan kunini nishonlayotgan yana bir inson bor. Bu Pirlo, Italiya futbol yulduzi. Rasmiy kecha Paxtakor stadionida Italiyaning bir qariyalar jamoasi qo'shtirnoq ichida aytaman, haqiqiy afsonalar O'zbekistonga kelishgandi. To'g'ri kecha o'yin bo'ldi. O'rtoqlik uchrashuvi o'tkazildi. U yerda ham Pirloni ko'rishni istagandik, lekin Pirlo kelmadi. Uning o'rniga boshqa futbolchilar kelishdi. 3-2 hisobida o'rtoqlik uchrashuvi bizning ham yurtlarimiz foydasiga hal bo'ldi. Biz bugun Pirlo haqida ozgina to'xtalib o'tamiz. U haqida tayyorlangan lavhamiz ham bor, zeroki bu maestro bunga arziydi. Yorqin o'yini, yorqin murabbiylik faoliyati haqida ham to'xtalamiz, lekin hozircha bizda qisqagina bir reklamamiz bor. O'tkazib olamiz. Undan keyin esa birinchi mehmonimizni studiyamizga taklif qilamiz. Hammasi oldinda eng qiziqarli sahifalar, eng qiziqarli mehmonlar. On 19-may sanasi payshanba, Sevimli telekanalda Sevimli kun dasturini ko'ryapsiz va biz davom etamiz. Bugun ob-havo harorati juda ham yoqimli bo'lishi aytilmoqda. Birozgina yomg'ir yog'ishi ham mumkin ekan. Umuman olganda mana shu 3-4 kun mana shunda yomg'irli ob-havo bo'lar ekan. Ham yoqimli, ayniqsa kecha mana shu efirdan chiqib shunaqangi salqin havoda sayr qiladigan havo bo'ldi-da. Yurib ketdingizmi? Ishlashlik havo bo'lyapti deylik. Nima qilishlik? Ishlashlik. Ishlashlik. Kimdir ishlashlik, kimdir uxlashlik deydi. Kimdir uxlashlik. Qanday munosabatda bo'ladi, kim qanday qaraydi? Kimdir qahva ichishlik deydi. Kimdir esa xullas nimaga Uzr, choy. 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 Bizda choy. Bizda choy. Qahva dedingiz-da, mabodo xohlayotgan bo'lsangiz, bizda choy. Lekin bilasizmi, har qanday holatda ham savollar bizni qiynaveradi. Turli xil holatda. Masalan, sizni hozir qaysi savol qiynayapti? Masalan, shunday holatlar bo'ladiki, siz ma'lum bir sohada o'qiysiz, tahsil olasiz, uni diplomini qo'lga kiritasiz, undan so'ng esa butunlay unga aloqasi yo'q. Kasbda, kasbda faoliyat yo'q. Nimaga? Kimga tekizyapsiz hozir buni endi? Men? Sizga? Sizga ham tekizish mumkin, a? Menga qattiq tekizish mumkin. Ayting mana, sizning diplomingiz qanday diplom? Meni diplomim Toshkent davlat texnika universiteti energetika fakulteti issiqlik energetikasi yo'nalishi borasidagi diplom. Energetika, qarang, nima bu yerda? Bu yerda mana energiya tarqatib, energiya olib, mana o'zimni soham bo'yicha baribir ishlayapman. Majoziy ma'noda qaysidir to'g'ri kelyapti. To'g'ri kelyapti. Lekin nimaga aynan u yerga o'qishga kirgansiz? Chunki meni yaxshi inson bo'ladi deb umid qilishgan. Ota-onangiz. Hozir yomon insonmisiz? Yo'q, bir yaxshilar, yaxshilar. Qandaydir bir boshqacha ko'z bilan qarashgan. Keyin esa baribir ilmiyroq odam bo'ladi.
Ha, baribir keyin insonning o'z qiziqishlari tortib ketar ekan. U sohada men faoliyat yurita olmaganman, shuning uchun ham bugun ishlamayman. Shuning uchun boshqa kasb egasisiz. Yaxshi, mana shu savolni biz yurtdoshlarimizga ham berdik. Ya'ni nimaga aynan diplomingiz butunlay boshqa sohaniki bo'lib, butunlay boshqa kasbda faoliyat yuritasiz degan savol bilan murojaat qilganmiz. Qanday javoblar hozir aytilar ekan, birgalikda tomosha qilamiz. Nimaga? Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Mening fikrimcha bu holat ko'pchilikda uchragan. Ya'ni, bir oliy o'quv yurtida 4 yil ta'lim olib, o'sha yo'nalish bo'yicha o'qib, lekin uni tamomlagandan keyin esa boshqa yo'nalishda ishlaydi. O'sha kasbni ishlamaydi, kasbini o'zgartiradi. Buni sababi nima? Biz buni sababini maktabdan qidirganimiz ketdik. Albatta, bu maktabdan boshlanadi. O'quvchilarni kasbga yo'naltirish, kasb tanlash bo'yicha maktabda ancha biz 7-sinfdanoq o'rganishni boshlaymizda. Lekin bilasizmi, qanaqadir bir oilalarda ota-onalarni xohish istagidan kelib turib, ota-ona o'zi xohlagan kasb egasi bo'lishini xohlaydi-da farzandini. Va bolalari ana shu ota-onasini orzusini amalga oshirish uchun ham o'zini tanlagan yo'nalishi, o'zini xohlagan, chin dildan o'zini intilib turgan yo'nalishi qolib turib, ota-onani orzusini amalga oshirish uchun balkim mana shu oliygohlarga shu yo'nalishda kirib qolishadi. Oliygohni tamomlab turib, o'sha mutaxassisligi bo'yicha ishlamasdan tadbirkorlikka o'tib ketgan holatlarni ham ko'rganman-da. Yoshlarimizda bu nima endi? Xo'p, uni o'rniga o'sha kasbni xohlaydigan bola o'qisa yaxshi bo'lardi menimcha. Uni o'rinda, to'g'rimi? Lekin tadbirkorlikni qilyapti-da bu nimaga endi bunaqa desa? Yo, men bu mutaxassislik bo'yicha qiziqishim yo'q, men qila olmayman bari buni. Tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Bu endi menimcha o'sha boshidan agar shuni qiziqishlarini o'rganib to'g'ri yo'lga yo'naltira olganimizda balkim o'sha mana injenerlik mutaxassisligini egallagan bola tadbirkorlik qilayotgan bo'lsa, injenerni o'rnida boshqa 7 kun mutaxassis tayyorlash mumkin bo'lgan bo'ladi. Xo'sh, endi bu borada o'quvchilarning fikri qanaqa? Hozir bilib olamiz, keling. Ko'rsatib turing. Men salom berishim kerakmi? Yo, salom berish shart emas. Savolga javob bersangiz bo'ladi. Men kelajakda tarjimon bo'lish xohlayman, lekin ota-onam hozirgi kunda o'qituvchi bo'lishimni xohlashyapti. Shuning uchun ham men bu ikkala kasb uyg'unlashtirilgan holatda tarjimonlik kasbini tanladim. Biznes sohasidan ketmoqchiman va ota-onam bu narsaga qarshi emas. Ular bu narsani qo'llab-quvvatlashadi. Ota-onamning xohishi bu mana yurist bo'lishim. O'zimning xohishim doktor yoki anaqa stilist bo'lish. Men o'zi logistika ishini mo'ljallamoqchiman. Lekin ota-onam meni narxga kirishimni xohlashyapti. Endi ota-onam gapiga qarshi chiqa olmayman. Korxonada buxgalter bo'lib, iqtisodiyotchi bo'lib ishlamoqchiman. Ya'ni ota-onam meni medinstitutga topshirishimni xohlashadi, men kelajakda men shifokor bo'lishimni xohlashadi. Lekin men o'zim o'sha iqtisodiyotchi bo'lganim uchun, iqtisodiyot yo'nalishiga qiziqqanim uchun sotchi bo'lgim keladi-da o'zim. Yo'nalishi boshqa bo'lganingizda o'qiydi-da, lekin uni bitirgandan keyin umuman boshqa kasb egallab ketadi. Ha, to'g'ri. Bunaqa insonlarni ham uchratishimiz mumkin. Chunki bu yo'nalish bo'yicha u ish topa olmasligi mumkin. Bu oilaviy, moddiy tomonlama ham boshqa kasb tanlab, tezroq pul topish yo'lida ham boshqa ishga o'tib ketishi mumkin. Men ko'p ko'rganman unaqa bo'lganlarni. Masalan, o'zimning akam ham institutda boshqa bo'lib, lekin mana shu boshqa yo'nalishda ish olib boradi. Balkim o'zining yo'nalishida sal oyligi kammi, mana shunaqa-da. Pul muammosi-da. Lekin baribir hamma odam hamcha katta bo'lgandan keyin o'zini ishini, o'zini nafasini, o'zini gapini ma'qul ko'rib, boshqacha chiqib ketadi. Mancha mana logistikada ishlasam kerak. Men bo'lganimni o'rniga kelishim ham olib borar. Chunki sabab uni tilagida, lekin katta bo'lgandan keyin tushunadi qiyinligini. Men bilaman, bu qiyin deb o'ylaydi, lekin shuni qilib ko'rish kerak. Yo, bo'ldi, men anaqa qilmayman deyish kerakman. Oddiy ana qilish kerak. Ko'rish kerak qanaqa ish. Anaqaligini bo'ldi. Yo'qlar bilimi ular o'ylaydiki, hamma o'yinni bo'ylaydi. Men bilim o'yinman.
Nimaga? Har kim baribir o'zi-o'zi bu savolga javob topa oladi. Siz qaysi kasbda bo'lishingizdan qat'i nazar, yaxshi ko'rsangiz, mehr bersangiz bo'lgani, u soha uchun qo'shayotgan hissangiz mana shu bo'ladi. Biz davom etamiz, studiyamizga hozir kirib kelishdi. Birozdan so'ng ularni taklif qilamiz. Ustoz san'atkor, falsafiy qo'shiqlar xilori Rustam aka G'oyibov, ularning shogirdlari Dilshod Rahmon bilan birgalikda bugun sevimli kunda diydorlashamiz, suhbatlashamiz, qo'shiqlar kuylaymiz. Lekin undan avval baribir yaxshi gaplarni eshitsangiz boshqacha edi, xushxabarlarni eshitsangiz. Ayniqsa siz. Juda ham ko'p xushxabarlar aslida atrofga qarasangiz, lekin nafaqat atrofga qaraysiz, Azizni ham eshitsangiz, ayniqsa Aziz Alijonovni. Mana sizga xushxabarlar. Aziz Alijonov, xushxabarlar. Yaxshi xabarlar. Yaxshi xabarlar eshitamiz. Rahmat. Assalomu alaykum qadrli muxlislar, yaxshi xabarlarni taqdim etishni boshlaymiz. Toshkentning 12 ta darvozasi ularni qayta tiklash ishlari boshlandi. Ya'ni shu yilning o'zida yoq 12 tadan 2 ta darvoza qayta tiklanadi va ma'lumot o'rnida aytib o'tishimiz mumkin, 19 asrga qadar Toshkent shahri 12 ta darvozaga ega bo'lgan kuchli qal'a bilan o'ralgan bo'lgan va har bir darvoza o'sha hududning qadimiy nomi, markaziy ko'chaning nomlanishi yoki qaysi yo'nalishda joylashganligiga qarab atalgan edi. Keyingi xabarga o'tamiz. Isroilda yetishtirilgan gigant katta qulupnay Guinnessning rekordlar kitobiga kiritildi va u ayni paytga qadar pishgan dunyodagi eng katta qulupnay hisoblanyapti va videoda ham ko'rib turganingizdek mevaning og'irligi 289 gram keladi, aylanasi esa 34 santimetrga teng va u Island deb ataladigan navga tegishli ekan. Gollivud yulduzi Johnny Deppning muxlisi uning ishi ko'rib chiqilayotgan sud binosiga Dolce va Inti laqabli alpakalarni yetaklab keldi va Johnny Deppning muxlisi bu harakati bilan aktyorning kayfiyatini ko'tarishi, shu bilan birga uni qo'llab-quvvatlashni niyat qilgan. Jonivorlardan birining bo'yniga esa Johnnyga adolat degan yozuvli taxtacha osilgan edi. Yaqinlarning bunday tashabbuslari, harakatlari odamning kayfiyatini ko'tarishi aniq. Bizning navbatdagi sizga taqdim qiladigan suratlarimiz esa oshxonada yaratilgan san'at asarlari maqomiga teng bo'la oladi. Chunki qandolatchilar ko'pincha o'z shirinliklarini nafaqat mazali, balki juda ham chiroyli qilib ishtaha ochadigan tarzda taqdim etishga harakat qilishadi. Xuddi shunga o'xshab mana bu siz ko'rayotgan suratlar, yeguliklar ham avstraliyalik oshpaz tomonidan pishirilgan va kichik qandolatchilik do'konida har kuni mijozlarga taqdim etiladi va u mijozlarning qornini faqatgina to'ydirib qolmasdan ularning kayfiyati ko'tarilishiga ham xizmat qilar ekan. Bizda ertalabdan mana shu yaxshi xabarlar bor edi. E'tibor uchun tashakkur bildiramiz. Azizaljonov, katta rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz. Yaxshi. Qulib nega yoqtida? 3 ta donasini olar ekansiz, 1 kilo bo'lar ekan. 1 kilo bo'lar ekan. Ko'tarib ketaver. Uni demak 1 kilo bo'lsa bittasiga 2-3 ta odam yeyish kerak ekan. Birgalashib bo'lishib, kesib yerganmiz. Olmalarni kesamiz-ku. Ha, juda to'g'ri, to'g'ri. Oshxonada hammasi yaxshi, komosh? Yaxshi, yaxshi. Tayyor bo'layaptimi? Bo'layapti. Hozir. Yordam kerak bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. Yordam hali kerak yeb berish uchun. Ha, biz baribir yordam kerak bo'lsa ham yordam bera olmaymiz, chunki biz studiyamizga mehmonlarimizni taklif etishdik. Komosh, hammasini ichiga go'sht solasizmi? Chasini ichiga go'sht solmaysiz, iltimos, maxsus buyurtma bo'ladi bu. O'tolarlar soling. Siz go'sht yemaysizmi? Aramizda bitta odam bor. Ha, ular yemaydilar. Go'sht yemaydilar va men. Sardorni anu pyuresini ichiga soladigan go'sht ham manikiga solasiz. Siz meni rang-ro'yimga qarang, men go'sht yemaydigan insonga o'xshaymanmi? Hayron bo'lyapman. Yo'q, yo'q, yo'q. Avval jumboq, bu savolga keyin javob topamiz, chunki hozir bizni mehmonimiz borlar, va'da qilingan mehmonimizni taklif etamiz. Estrada xonandasi Dilshod Rahmonov kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Dilshod aka, xush kelibsiz Dilshod aka, siz ko'rganimizdan xursandmiz. Sog' bo'linglar. Qanaqasiz? Yaxshi, rahmat. Umuman ertalab vohlik turmaganingizga ancha bo'lgandi o'zi. Nimaga? Yo'q, lekin ko'rinishlaridan juda ham tetkilar allaqachon uyg'onganga va kuch quvvatga to'lganga o'xshaydi ko'rinishlaridan. Tabassum bilan kirib keldingiz. Sog' bo'linglar, rahmat. Alopam bilan adashmasam eski qadrdonlardansiz. Biz juda bolalikdan, talabalik paytimizdan juda ham yaqindan tanimish, hatto mening kursdoshimni
ya ülen geller Dilşat. Yoldaşları. Doğru mu Dilşat? Üydekiler yakışmıyor. Ustaşız bilen gepleş durası mı hazır? Elbette. Sen bile bahsiyi bile. Gepleş duramız. Dilşat bekni hanedanlarda cüzde köp maratobu mekmanda. Hatta kızım bilen yotgeniyem borgenimiz. Şuna kanki biz yakınmız. Sadırdanımız. Demek bugün hama malumatlarını özü sizden hemen işlerkenmiz Dilşat iken. Kime zaman bulur erken? Yok. Zıkarlı faktlarını özü ayıtı birerken. Zıkarlı faktlardan ben ahirge bilgenlerim. Kişkin oğlu Kamran Bek, ben o balanı cüdeyem yakış görmen. Kamran Bek hazır musikali maktabda okuydu. Uzatıp baraman, vay fortepiyanalarını, fleytelerini yaman kıpta şey yaptılar. Doğru mu Dilşat Bek? Okuydu. Elbette birinci katta oğulları Umidjon, sanatke unçalik mayirligi yok idi. Lekin kichkinasi dahşatli, barbi qonda bor da Rano. Qonda bor, albatta. Talabalik paytingizda qaysi qo'shiq o'sha paytda eng hit bo'lgandi? Darslarda yoki o'sha kurs ishlarlar, diplom ishlarda qaysi qo'shiqlarni ijro qilgansizlar? Talabalik paytlarda to'g'risini aytsam, men teatr alinda bitirganman, bu yog'ini Dilshod Bek davom ettirsa yaxshi bo'lar. Qaysi umumiy qo'shiq? Kimni qo'shig'im? O'sha payt qaysi biriga hit? O'sha payt kim hit bo'lgan? Ha, ustozim shettala xudo xolisa Rustam aka g'oyib qo'shiqlari hit bo'lgan. O'sha paytda oslib olganmiz ustozga, hozir ham shunaqa yuribmiz. Qaysi qo'shiqlarni ijro etib yurardingiz ko'proq? Tillozi etar. Tillozini bitta eshitdik. Alo opa, sizdan ham eshitamiz. Bilsin, a, Dilshodbek muborak. Bilasizmi, Tillozi menga nimani eslatadi? Bu amakimni to'ylarini eslatadi. 1990-yil, bizda hali ham video kasetasi bor. Bolalik bo'lib yurgan paytlaringiz. Siz hali tug'ilmagandingiz. Men bor edim, o'sha yerda o'ynab yurgandim. O'sha nikoh video montajlarini deyarli 99% mana shu musiqa qo'yilardi. Dilshodbek Tillozik haligacha quloqimizda o'rnashib qolgan mana shu musiqa almashtirishni ham umuman xohlamaydi kishi. Mana shuni eshitamiz yo'masi. Chal berish. Qaysindan chalishsin? O'tirib edim yo turib oldim. O'tirib o'tirib. Voy, xohlagan. Ijro qilamiz, qisqa ijro. Meydan. Meydan ekan. Endi xato bo'lib qolsa uzr so'raymiz oldin. Shu yerdalar. Tushunadi, ertalab to'g'ridan to'g'ri. Tillo uzik taqdir qo'linga. Tillo uzik muborak singil. Hayot yo'lin qo'shdi yo'linga. Tillo uzik muborak o'g'lon. Mubarak bo'lsin, mubarak bo'lsin, tillo uzik mubarak bo'lsin, ey tillo uzik mubarak bo'lsin, tillo uzik qo'lingda qolsin. Muhabbeti dilingde kalsın, aşık könlü kulinde bulsun. Tillozik mübarek singil, aşık könlü kulinde bulsun. Tillozik mübarek bulsun. Mubarak bo'lsin, tillo uzik mubarak bo'lsin. Mubarak bo'lsin, mubarak bo'lsin, tillo uzik mubarak bo'lsin. Endi qo'limizdan kelgancha mana shu gapirotsam mayrami, men ham bir albatta mikrofonga gapirmasangiz ham bo'ladi. Endi bu qo'shiq o'sha maktabda o'qib yurgan paytimda hit bo'lgan. To'yda bir sinfdoshim maktab bitirishimizda turmushga chiqadigan bo'ldi, to'yiga bordik. Sen zo'r aytasan shular shu etgan dedi. Hali to'yga chiqishni etmaganmiz. Mash qo'shig'im bilan boshlaganman. Qo'limdan mediator tushib ketgan qaltirab to'yda. Hayajondan, a? Chotaga mikrofon qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mayli, endi qo'shiqqa. Odam birinchi marta xalq oldiga chiqqandan keyin mandraj bo'lib qolar ekanda. Keyin
Çıkıvalı kanaka ettim, yakışı ettim ben. Ortaklarım, sınıfdaşlarım, maktagenden keyin, keyin ilham keyin odamım. Keyin toyladı. Şançı payda bu gene keyin. Siz bana umur yoldaşınızın uylanıştan evvel kaysı koşuk bile sihirlegensiz? Ya koşuk bile sihirlemegemiz. Kaysı söz bile hop. Kaysı söz bile, kaysı cihatları bile ihtimal buluşu mümkün ki? Bilasiz mi? Bularni turmush o'rtoqlari ham birga o'qirdik. Uni ovozi ham agar ijod qilganda juda ham taniqli bo'lardi. Juda ovozi zo'r bo'lgan o'sha paytlarda misol uchun katta-katta ariyalarni aytib biz spektakllar topshirganmiz. Menimcha bilasizmi, bu turmush qurishlarga barib o'sha san'atni ham bir-biriga tushunganligi haqida ham bitta to'lqindaligi, ha, bitta sohada bitta to'lqin. Endi muhabbat, buni masal uchun muhabbat ham to'lqin. Muhabbat bog'dan. Ana, ko'rdingizmi muhabbat? O'zi ularga aytib yozgan biror bir qo'shig'ingiz bormi? Ko'p. Ya endi maxsusi bo'ladi-yu. Aynan. Qo'shiqlarim qilsam billa maslahatlashib, sher tanlashda ham. Shuni aytmoqchi edim, birga maslahatlashganlarni haqiqatan men bilaman. Noto'g'ri aytsam, mashti sal bo'lmadimi deydi. Ko'ngildortmi chiroyli gapirib o'tadi, keyin o'shda demak to'g'rilashim kerak ekan deyman. Ha. Shunaqa. Maslahatlashib. Lozukni eshitdik, menga hozir o'sha 30 yil orqaga qaytardingiz. Noralaringizcha bir xil aytyaptilar hozir. O'zi ijodingiz, hayotingizda ham bu qo'shiq o'rni bor ekan. Birozdan so'ng mana shu qo'shiqni original muallifini biz studiyamizga taklif qilamiz. Rustam aka g'oyib kirib keladilar. Dilshod akamning ustozlari, ular bilan ham mazza qilib suhbatlashamiz. O'zi ustoz bilan tanishish jarayoningiz bizga qiziq hozir. Birinchi shuni eslaylik. Gapiraverayim shuni. Albatta. Endi men Oltiariqda turardim. Dadam Oltiariqli, onam Toshkentli. Bu yoqda ham bu Muqulda maktabda o'qib katta bo'lganman, Farg'onada ham o'qiganman. U paytda yurgan, o'sha Oltiariqda yurgan paytimda endi ustozi qo'shiqlarini eshitib, o'sha muxlis bo'lib, shu qo'shiq etishga o'rganganman. Boshqa qo'shiqlar ham o'sha paytda hit qo'shiqlardan Qodir aka Mirashurov qo'shiqlari bo'lardi. Undan keyin Abdurov akam chiqqanlar, olayim rahmatli ustozimizlar ham. Ustozimiz Sherali Jo'rayev shularning qo'shig'ini eshitardim. Men ko'proq Rustam akam qo'shig'iga mehr berganman-da. Keyin bir sinfdoshim bilan telefon qilganmiz. Telefon qilib nomer topganman-da, endi nomer topib telefon qilsak uyga tushganmiz, kenayim olganlar. Assalomu alaykum, keni ustoz bormilar? Rustam aka bilan gaplashmoqchi edik deb qo'limiz qaltirayozdi. U paytda endi sotka ham bo'lmagan. U paytda telefon nomerini topish 80-chi yillarmi nechinchi? Men xullas 223 dan telefon, yo 23 dan boshlanardi sotka. Yunusobod. Ha, sotka bo'lmagan. Bo'lmagan. Telefon qilganimizdan keyin uyda yo'q ekanlar, ular pastda ofisda deganlar. Shu nomerni bering dedi kenayimdan. Nomerlarni olib, keyin ofisga telefon qilganmiz. Chaqirib berishgan. Assalomu alaykum deb ko'rishganlarni qaltirib qo'ygan. Biz ham shogirdlarimiz ustoz deb gapirib qaltiram nima degani, men bilmayman hali o'rtog'imga men nima dedim. Keyin ha ustoz nima dedilar? Noto'g'ri gapirib qo'ymadikmi deb. Keyin shu bilan oradan yillar o'tib, kasetalarimni olib uylarga kelganman Yunusobodga. Ha. Kelgan yo'llarda yurib, torlarni ko'tarib, choylar quyib tez qabul qilgan shogirdlikka hozir so'kishib turaman. Yo'q. Ancha yurganmisiz uga? Hozirgacha urishadilar. Endi shogird deb bilsalar o'zlari biladilar. Endi hozir bir narsa deya olmaymiz. Hozir ham xato ish qilsak ko'p tanbeh beradi, turadilar. Bilasizmi, oldingi paytlarda o'sha biz ijod qilib yurgan paytlarda haqiqatan ham bir insonga o'zingiz yaxshi ko'rgan kumiringizga shogird tushish bu juda ham nima qiyin hisoblangan. Haligi aytishadiku, ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alar. Agar e'tibor bergan bo'lsanglar, kirib kelib o'sha baralla ovoz, o'zi hozir jonli ijroda aytadigan ashulachilar yo'q bo'lib ketdi. Chiroq bilan ham qidirib top bo'lmaysan. Ana o'shanday hozir aytyaptimi, o'sha ustozlarimizni biz xizmatlarni ham qilganmiz. Qaysi ma'nodaki, ularni eshitganmiz. Ustoz otangday ulug' degan-ku, haqiqatda otadek, farzanddek bo'lib shunaqa bir-birimiz bilan munosabatda bo'lingan. Hozirgi ko'p shu yoshlarni, menimcha, shularga e'tibor qilsa yaxshi. Hozirgi yoshlar telefon qiladi, shogirdizman deydi, ertaga to'yga olib keting deydi. Shunaqa deyshada, hozir ana boshdan o'tkazyapti. Yoki tezda akasini yo qarindoshini to'yiga yetadi. Yoki qarz so'raydi, mana shunaqa shogirdlar hozir. Biz hozirgacha distansiyada bir narsa desalar
Xo'p, demak, ortiqcha gapirish yo'q. Savol berilmaydi. O'zi ustozning ham bir salovatlari bir boshqacha. Agar haqiqiy yurakdan ustozni bilsa odam ustoz aytganini qilib, mayli qilganini qilma, aytganini qilgin deydi-yu. Ba'zi ustozlarni aytgan. Kam bo'lganimiz yo'q, hozirgacha hurmat qilamiz. Xursandman bugun ustoz bilan birga taklif qilganingizga. Umrlar uzoq bo'lsin. Hozir yoningizda o'tirsalar hayajon bossa kerak, salobatlari bossa kerak. Buni hozir bir necha daqiqalardan so'ng o'zimiz ko'rib guvohi bo'lamiz. Unga qadar esa hurmat bo'lsa salovat bosmaydi. Hurmat qilganing uchun yana ham hayajon, yana ham. Ha, haqiqat. To'g'ri, hurmat. To'g'ri qo'ymadim. Ana. Biz esa reklama e'lonlarini tomosha qilamiz, undan so'ng mehmonimiz tashrif buyuradilar. Onalar bor olam qo'shiq xonadir. Ona nomin kuylasak dil xonadir. Farzand uchun kim quvonadi? Onadır, onadır ul, onadır ul, onadır. Yüreğiden yengi yürek köçirgen, akstige mihren koşup içirgen. Günah kılsak en birinci keçirgen. Anadır ul, anadır ul, anadır. Tebarrük, tebarrükler devresi de en büyük, en büyükler devresi de en süyük. Anadır ul, anadır ul, anadır. Onlar yetib keldi. Biz mana 1 soat, deyarli 1 soat davomida Rustam G'oyib tashrif yuradilar deb hammaga e'lon qilgandik va nihoyat tashrif yuradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aha. Va alaykum assalom. Mikrofonga qo'yib qo'yamiz. Qo'shiq aytayotganda aytamiz. Ko'rinishingiz juda ham zo'r ustoz. Biz sizni ko'rib xursand bo'ldik. Bunaqa ko'rinishda sizni kamdan-kam ko'rardik avvallari. Yo'q, asosan shunaqa bir shlyapalarda, galstuklarda, kostyum shumlarda avvallari shunaqa ko'rinarmidingiz yoki? Ya, asosan dunyo ishlari bilan shunda yurardik-da. Ha. Televideniyaga dop kiyib kelardik. Aha. Shuni aytayapman, avvallari ko'pincha sizni dopida ko'rardik. Rachkapuram deb aytishadi. Bilasizmi, o'xshatishadi? Yo'q. Hozir endi Farux Badalbayev bilan birga ishlayapmiz. Ha. Ko'chada kiyimingiz bilan yuravering deb. Taklif qilganiga kelaverdik. Yo, juda ham yaxshi bo'ldi kelganingiz. Sizni suhbatingizni, qo'shiqlaringiz, sog'inganlar juda ham ko'p. Ertalabdan mana hozir Dilshod aka bilan birgalikda ozgina saqizni ham gaplashdik. Birinchilar qatorida sizni tabriklaymiz. Nima bilan? Konsert bilan. 6-7 may kunlari Xalqlar do'stligi san'at saroyida ustozning konsertlari bo'lib o'tdi. Rahmat. Sizni bilaman, xotiringiz juda ham kuchli o'zi. Nechinchi konsertingiz mana shu?
Öyle eğer isim de. Ana. Bir kambada 30'uncisi vardır. Ya bir 4'üncü mü 5'üncisi. Aha. Eğer duruşbada gidin. Haklar dostu gidin. Yani aslında özü... konsertler kub. Bazen 3-4 adam yığılıp kalsa, dostlar davrasında bu ham kaçtır manada biz konsertte. Kub konsert bir işe önce kızıkmadık. Sıfatlı konsert bir işe hareket kıldık. Kongligist oldu mu Rüstem Ake? Ben aydın bana vardık ki işte bürgeydi. Ya yakışı buldu konsert. Dursun ayı. Ben uzun tutup, bunun yakılış kesiyen doğru gelmedi. Bir konsertte zor zor diyebildiğin gibi, yakışı buldu diyebildi. Ya zor. Ala derecede buldu. Ala derecede buldu. Uzizi ki uzizi. Ala derecede buldu. Ala derecede buldu. Pultlada varıp oturdum. Pultta küzatıp, halkta. Rahmat ha. Ama ülkeler, dostlar şette buldu. Buraya şette buldu. Üstüde buldu. Aha. Buray. Konsert ötkünce. Amerika'yı şagir. Rahmat. İlhan Farmanov. Oğlayanmış. Dedi. Aa, Ahrar Osmanov. Dilşat Rahmanov. Rustam Gayip. Hemen şiddet bulduk. Gayip sen buldular mı? Yıldılar mı? Katlaştım. 40 gün repetisyon katlaştım. Oo. 40 gün repetisyon bulup giyin. Yaptılar ki bana sıfat. Konsertte her yıl bir iş. Leş sonu ama sıfat ki cüdeyem kattık itibar kıladılar. Uşa biz Dilşat Bey siz bunu yakış eşliğiniz sizler ya tuğulgensiler ya cüdeyem yaş bu gensler. Rüstem Ake stadyonlarda uşa bizne baralik sünnetlik talebelik payetlerimizde konsert birerdiler. Uşa stadyonga adamlar sığmayı keterdi. Tule bolardı. Bitti Farg'ona vilayetini bitti tumanada konsert verirse hamma tumanda hatta ki koşna vilayetlerden ham gelip şuna kanki çırali cüde canlı acayip konsert verirdiler. Bunge baral gelirler uzunu bahtlı hesaplaşır. Kadırım bilmeyiz. Ayy! Ne buldu? Erman eşliği buldu. Zor geplerini gafır yaptılar. Eşti yapsam mı? Bu rastan, bu hakikat. Şakırtlar getip etti. Eşti yapsam mı? Sizler kadırım getmişseler de bu yaptı. Bakanın gülüsüzler. Arnayı git şu kızlar. Bu bizi kan kanımızda süngüp getken şu aşırılar bilen katta. Sümek ki bana oradan yıllar öttü. Muhlisler izleyem. Yaşı ulgay geldi. Bugün sezi yapsın mı? Bana şu konsert diyeyim sizdiniz mi şunu, gördünüz mü? Ha, gördüm. Çünkü o şey vaktaki muhlislerin cüde köpçülüğünü gördüm. Ve yangıttan muhlisler payda bulgandım gördüm. Kursam oldum. Kudaya şükür. Kuda onunla geldi şu da. O şey muhlisler birli ulga işgenini kayırdan buluş mümkün ki ular birgelikte küyleşerdi o şey koşuklarına. Onadır, davrağa tuş, yok ki tümle ağızı. Hamasını birgelikte cüro kılışerdi. Klubçülüğü sahneye çıktı. Ha, çıktı. Çıktı sahneye. Aynısı davrağa çıkın etken de hamas çıktı. Hamas çıktı. Hamas davrağa çıktı. Şunu gördüm. Mikrofonla koymam, uzlar etik ettiğim mikrofonla koyayım. Ha, o valla. Siyumke getiriyor attım, mikrofonla alı yetiyoruz biz de davrağa. 30 yıl aldın. 35 yıl aldığın gibi muhlislerini gördüm şiddet. Ben birge buluşken. Yaşı, ne çiğli sadakatli muhlisler. Rüstem Ake, kimdir sizi koşuğunuzu icra etse, kandı karaysız bunge? Cüda kursam olamaz. Çünkü bu koşuk halk için çıkaramızda. Halk onu sevip etse, o kim olardı? Halk artisti mi, hizmet görsün, artisti mi? Ya ki şimdi ki hanandan bizler yokuşuyken bakır pul tapuşu mu farkı yok. Kime etsem kursanmış. Demek ki ben itorge karayım ana siz bol elgiz. Eğer ilaç olsa şunu alakıda bir lafı kılıp ifirge namaşı kılıyelik. Hazır avazlar bile bir gelikti. Belki hazır kanakadır hatıralarını eslersiniz. Namaşı kılayımız ha? Namaşı kılıyelik. Namaşı kılıyelik. Az bu efirge keti yaptı. Ana hazır neçi yıl aldın ki kaydı ki? Mesela 30 yıl arkaya kaydı ki. 25 yıl mı? 33. 33 yıl arkaya kaydık. Yübeleni de kanserdi bu. 33 yıl. 33 yıl arkaya. 12'de kanserdi. Aha. Yübeleni de bu geldi. Ha, yübeleni de. Ha. 10. kanserde zalda 4000 adam oturuptu. Taşkarda 4000 adam bilet kıdırı bir. Ooo. İşanınlar, hak işanınlar. Ya işanamız, işanamız. Biz bilemez o şey payetlerdi. Aa, göz kanserdin direktörü, ne madde de? Bir nama dedi, hullas kalam, mucize bu yaptı dedi.
Boya aytdim ki Rustam O'zbekistonda bunaqa 12 ta konsert hech kim qo'ymagan hali. O'sha paytlarda. O'sha paytlarda. O'sha paytgacha. O'sha paytgacha. Paytgacha qatta. Televizordan reklama bo'lmasdi hamda faqat hozirini 15 tadan konsert beryapti. Qishloq oblastlarga borsang, zavod, bozordagilar jon ketdi deydi, qachongacha bilet olamiz deydi. Nima bo'yapti desam, onglar deydi, olmasak qo'yib bo'lmaydi. Aha. U faqatda muxlislarni o'zi shu chiptalarni qidirib kelishgan. Orzu bo'lgan. Men bunga ishonaman. Mana blogerlar borsin, zavodga, bozorlarga borsin, viloyatga so'rasin. Mana bo'yapgan konsertlarga. U paytda haqiqatda radioda biletni o'zingiz olyapsizmi yana tepa? Topa to'ri. Har mashi nech kun bo'lgan bo'lsa ham, u paytda fonogramma bo'lmagan, faqat jonli ishlanganda. Yana. Aha. Ustamaki biror bir to'yga keladilar desa ham, o'zi o'sha vaqtlarda qo'shni mahallalardan ham odamlar yig'ilib, tomlar, daraxtlar ustlariga chiqqanini juda ko'p eshitganmiz. Ota-onalarimiz juda ko'p gapirib berishgan bu haqida. Ustamaki futbolga qiziqasizmi? Yo'q. Umuman ko'rmaysiz. Umuman. Shundayki sizchi? Har zaman ko'rib qolmasam. Bizda bitta surat bor, shuni ko'raylik, mashhur futbolchining surati. Agar tanisanglar, nur ustiga alondur, agar tanimasanglar, u haqida tanishamiz. Endi qiziq yon tomonlardan tushganlarini ko'rsatamiz. Bu farzandlar, mana bu futbolchi. Maradona? Yo'q. Shahmat ismi. Kengisini ko'rsatamiz. Hatto ko'ryapsizmi, ustoz shogirdni qarashlari ham bir xil. Aha, kengisini ko'rsatamiz. Keng suratni oldi. Mana bu suratdan tanisangiz kerak endi. Точно Maradona. Bu Pirlo, biz uni tug'ilgan kunini hozir Pirlo nishonlayapti. U haqida tayyorlangan lavhamiz bor, 10 ta fakt. Muxlislaridan ming bor uzr, endi tanimaganimiz. To'g'ri. Hammada qiziqish har xil, tomosha qilamiz, a? Tomosha qilamiz, keyin yana suhbatni davom ettiramiz. Birinchi fakt: Andrea Pirlo Italiya terma jamoasi tarkibida 116 o'yin o'tkazib, barcha davrlardagi eng ko'p o'yin o'tkazgan 5-chi o'yinchiga aylangan. Ikkinchi fakt: futbolchi Italiya Respublikasining xizmatlari uchun ordeni ofitseri hisoblanadi. Uchinchi fakt: Milan bilan 2 karra Italiya chempioni va 2 karra Chempionlar Ligasi g'olibi bo'lgan Andrea Pirlo 10 yillik Milandagi faoliyatdan so'ng azaliy raqibi bo'lgan Juventusga ko'chib o'tadi. To'rtinchi fakt: Pirlo ilk klubi Brescia libosida 47 o'yinda maydonga tushadi va Italiya chempionatda debyut qilgan o'yinchi Inter safiga ko'chib o'tadi. 5-chi fakt: 2002 yilda terma jamoaga chaqirilgan Andrea 2006 yilda ilk katta yutug'i bo'lgan Jahon Kubogini qo'lga kiritadi. 6-chi fakt: futbolchining turmush o'rtog'i Deboradan 2 nafar farzandi bor. Futbolchi o'g'li Nikola va qizi Angelani kamdan-kam hollarda omma oldiga olib chiqadi. 7-chi fakt: Andrea Pirlo jahon maydonlarida 2 marotaba bronza medallarni, 1 marotaba esa oltin medallarni qo'lga kiritgan. 8-chi fakt: futbolchi jarima zarbalarini amalga oshirishda Beckhamdan keyin 2-chi o'rinda turadi. 9-chi fakt: Pirlo o'z futbolchilik faoliyatini 2017 yil 6 noyabr kuni so'nggi o'yini bilan yakunlaydi. 10-chi fakt: professor sifatida keng tanilgan Andrea Pirlo futbol tarixidagi eng buyuk playmakerlardan biri sifatida tanilgan. 2021 yil holatiga ko'ra Andrea Pirloning sof boyligi taxminan 50 million dollarga baholanmoqda. Janon qo'zg'alur, chiqsa janon
qo'zg'alib jism aro jon jon qo'zg'alib chiqsa janon qo'zg'alib jismim aro jon jon qo'zg'alib Şahlik birle özünü taşlab ongu çap Dem badem Kes etip gengi hava açıp açıp lab Dem badem Her ayağını koyar gel Cay den lab Dem badem Yürüseler gülüşende gülümsüp Nazlanıp Dem badem Çıksa canan Koz galip Cismim ara can Can koz galip Çıksa canan Koz galip Cismim ara can Can koz galip Canan koz galip Cismim ara can Can koz galip Çıksa canan koz galip Cismim ara can Can koz galip Ayıbım Va biz suhbatni davom ettiramiz. Juda ham yoqimli ertalabdan menimcha sizni ko'rganlar kayfiyati yana ham ko'tarilib ketgan. Qo'shiq qanday bo'ldi? Juda chiroyli bo'lgan, juda ham chiroyli. Konsert uchun yozilganda bu. Nega? Ham to'y uchun ham. A, to'y uchun ham yozilgan. Nimalar deysiz? Ham xalq uchun deng Rustam aka. Televideniyada ko'rib, radioda eshitib xalq uchun. Xalq uchun, muxlislar uchun. Shunday gap yo'q. Dilshod akam, rasa sizni salobatingizdan lanchi hayqib, meni shogird dermikinlar, yo'qmikin deb turdilar. O'zi juda ham sizga bo'lgan muhabbatlari boshqacha ekan. Hozir munosabatlarini ko'ryapman. Hayqsa o'lagar shuchi. Yo'q. Yo'q. Bir marta ham ko'rmayapman hayqqan. Rustam aka, uyoningizga birinchi kelganlarni eslaysizmi Dilshod akam? Ha, esimda. Bizga o'zlarini talqinlarini aytib berdilar. Qo'yotganlar sizda. Gap yo'q. Xuddi shogird qanaqa bo'lishi kerak bo'lsa, shunaqa bo'lib kelgan. Rustam aka ko'rishingiz. Agar molga qara desang, molga qaray. Boshqa ish qil desang, nima buyursangiz, xizmatingizdamiz. Faqat siz bilan birga bo'lsak bo'ldi degan bola mana shu. Hurmati baland. Albatta, ko'rishingiz bilan shogirdlikka olaman deganmisiz? Ko'rishingiz bilan yo'qmi yoki hozir ham o'tkazganmisiz? Hozir ham shogirdlikka buni qabul qilmayman. Ye, nima uchun? Rostdan. Rostdan. Ancha sinovlardan ham o'tgan bo'lsangiz. Sinov ko'p hali. Hali oldinda sinovlar, imtihonlar. Lekin o'zi bilan nima uchun kelgan? Dilshod aka, o'zi ustoz shogird bir-biriga o'xshab ketadi-yu, baribir yillar davomida. Qaysi jihatlaringizni, xarakteringizni balkim qaysi jihatlaringizni ustozga o'xshatasiz? Ya bilmiyorum. Ya ki oyansız özizge, özleştirgensiz. Bana ayıp ki bu öyle eğer bu bir cihatını ben yokşatsa. Bu manı cihatını özü yokşata. Aha. Kaysi cihatları yok şey, şagırtıyızda kaysi birlerini koras. Ben doğrusu neysem, adam gerçeklikten şunu örgendim. Ana. Adam bile muamala bile gaplaş gerekliliğini şunu örgendim. Aha. Hmm. Bir daha adam rencitlediğin sözü eşitmek ben. Şunca yıldan beri. Aha. Şunu örgen yapma. Aha. Şimdi özünüz öyle kim ustaz? Doğru. Ana kurdiz mi? Kamtardik ne kurdiz mi? Hayacanlar gitgeller ne kare? Ana geçin. Kamtarlık kayırdan kele yaptı. Kamtarlık kayırda payda buldu. Siz cüdeyem kamtarlık. Bu kamtarlık mı? Bu hakikat barbarlık. Hakikat barbarlık. Yok barbaramda. Uşa sizi bugün hürmatı hakikatte manarana karayın barbar sırlı. Barbar degen ne mi degen?
Bari birmiş. İstemek ki özü sizi yalnız... Yani... Ayollar bunu tartışıyoruz mu? Yalnızlı yürgeni meyliku sizi yalnızlığa yakınlaşı olmasından, siz buna koruşu olmasından sizi ustaz dediğin kançıdan kançı sanatkarlar var, doğru mudur Şöteki? Elbette. Çünkü onların koşuklarını işte katta buluşken, icra kılışken ve ustaz deyişedi, gaybani ustaz deyişedi. Siz... Bilesin mi, bana şuna kadar şagirdleriz köpligini, atrofingizda sizi qo'shiqlaringizni aytib kerak bo'lsa bir umr tirikchilik qilgan insonlar borligini bilesin mi? Şagirdligim borligini bilmayman, lekin şagirdi bo'lsa gidik, şagirdimiz deb hisoblaymiz deganlarni bilaman. Lekin birontasi şagird emas. Va meni qo'shig'imni aytib tirikchilik qilar, to'g'ri qiladi, men ham qo'shiq aytib tirikchilik qilaman. Hamkasblar ekanda. Hamkasblar. O'zi siz bilasizmi mana shu xarakter nuqtai nazardan balkim jahldor bo'lib ko'rinarsiz tashqaridan yoningizga bir odam kelib bir balkim gapirishga hayiqishi ham mumkinmir. Salobatni bosib borsalar urush bersam-chi salobat bosib. Mumkin. Mumkin. Shuni sezasizmi o'zingiz insonlarda, atrofingizdagi insonlarda? Ko'p ko'pincha sezmayman, lekin ba'zan sezaman. Ba'zan o'zimiz ham kimlerdir aldığı barış ki hayal kuturamızda uş verer mümkün, yakışık yaparar mümkün, salam verirse geldik olar. Bunda iyi, bunda iyi. Bu gemde kasıyım ha? Men ister kişiler suhbetiyle arjument etmez. Meni ister kişiler suhbetini köngülüm pisant etmez. Bu narsa kadimden bulup gelen, bundan ki yine bulur adı. Çünkü insanlar arası da makam degen narsa var. Maqom. Shuning uchun büyük Alisher Navoiy rahmatullahi alayhi aytganlarki, men ister kişiler suhbatiga arjumand etmez, meni ister kişiler suhbatini ko'nglim pisand etmez. Tushunmaganlar uchun tushunmaganga o'xshayapsan, ha? Yo, tushunyapman, tushunyapman. Nima deyapti? Men istagan kishi anjumand etmas. Nima degani u? Arjumand. Ya'ni men tanigan, men bilgan yoki men mensigan kishilar meni pisand etmas. Meni xohlamas. Meni xohlamasligi mumkin, lekin meni yoki shuni men istagan kishilar. Aha. Men istagan kishilar meni pisand etmas. Xohlagan. Men xohlay. Suhbat qilib o'tib bat qilib o'tirgan jamoatiga qabul qilmaydi. Aha, qabul qilmaydi. Xohlamaydi. Mani yetga borib suhbatiga aralashishimni. Aha. Yoki buning aksi bo'lishi mumkin. A, meni xohlaganlar, meni suhbatimni xohlaganlarni, men ularning suhbatini xohlamayman. İstamayman. Bekorga sizni falsafiy qo'shiqlar qiroli deyishmi? Sant etmayman. Sant etmayman. Ha. Şunday bo'lib kelganda, çünkü insanlar arasında maqom var-da, maqom. Bu inson tushungan narsa, bu inson tushunmaydi hali. Har xil daraja. Daraja. To'g'ri, to'g'ri. Shuning uchun shunday ko'rinsa kerak. Meni istar kishilarga men shunaqa ko'rinsam kerak. Lekin meni istar kishilar menga shunaqa ko'rinadi. Aha. Yo, aslida ham shunaqa xohlasa urushib beradi, xohlasa aliga oladi, xohlasa kuladi, xohlasa qovog'ini chatadi. Albatta bu yerda ham insonlar har xil. Har xil o'sha menga yoqqan odamlar men bilan birga bo'ladi. Bitta sohadagilar, bitta o'sha uchrashuvlar, o'sha didor mana shular bo'ladi, to'g'rimi? Bizda esa azizlar navbat reklamaga, biroz reklama tomosha qilamiz, undan so'ng mana shunday qiziqarli suhbatimizni davom ettiramiz. Nima deding? Menga yoqqan kishilar deding? Har xil odamlar bo'ladi-ku, mana qarang, daraja deyapsiz-ku? Maqom, daraja. Reklam. Ana reklama e'lonlarini tomosha qildik. Bugun bizning mehmonimiz Rustam G'oyipov va biz suhbatni davom ettiryapmiz. Hali bizda nonushta ham tayyor bo'lyapti. Tayyor bo'lib. Nima bo'lyapti? Tayyor bo'lib. Hozir bu yer dirishlik ham o'zim olib borishim kerak edi. Bu yerda ham hozir shogirdlik qilib choy olib boryapti. Uyaldi, xayriyat, tarixda. To'g'ri, menga ham bermadilar ustam aka, o'zimlab kelaman, o'zim olib kelaman ustoz. Tarixda birinchi marta uyaldi, tavba qildim, malades. O'zgaryapti. Men xursandman. Va biz hozir qisqagina oshxonani ko'rsataylik, bu yerda jarayon kechyapti. Bu yerda tayyor bo'lib qoldi deyaptilar. Mana televideniya, hammaning olti javob, butun xalqning olti javob berishi. Chiroyli chiqyapti, Sardora.
Judayam chiroyli va buni biz hozir birozdan so'ng tatib ko'rish baxtiga muyassar bo'lamiz. Bu o'zi kimning g'oyasi? O'zingizning g'oyangiz asosida tayyorlanyaptimi? Yo'q, o'zim g'oyam asosida emas. O'zi biz ishxonada shunaqa narsalar ko'p tayyorlaymiz. Ko'pchiligi manzur bo'ladi, shuning uchun sizlarga ilindim. Judayam yaxshi. Xo'p, birozdan so'ng mazza qilib tatib ko'ramiz. Resepti bor ekan. Demak, siz tayyor resept orqali. Yo'q, mana namoyon bo'lyapti retsepti. Tomoshabinlar olishlari mumkin. Yozib olib, o'zlari tayyorlashlari ham mumkin mana shu nonushtani. Ertalabda. Chunki chuquvatga to'lish kerak, energiyaga to'lish kerak ertalab. Marhamat. Keling, aloqa. Keling, aloqa. Sizga bir savol qiziqtiryapti. O'zi bugungi kunda nimalar bilan bandsiz? Nabiralar, farzandlar, oila. Bana şunlar hakkında, bugün nimalar bilan ko'proq o'ylanyapsiz, şu hakkında ham qisqacha gapirib bering. Bugün fakat özüm o'ylayman. İş qilib kasal bo'lib qolmasam, doktorga borib kelsam. Nima yangi qo'shiq aytsam ekan. Qachon konsert qo'ysam ekan, qayerda. Ertalab nima yesam ekan, xo'sh, peshinga nima yesam ekan. Ana qanday baxtli. Mendeki egoist yok. Albatta hammasini sog'inaman. Xabarlashamiz. Suhbatlashamiz. Suhbatdan keyin maza qilib gashtin suramiz. Nevara bilan, qizlarim bilan, o'g'lim bilan. Nechta nabiringiz bor bugun? 6 ta. 6 ta. U nevaralaringizdan hech sezdingizmi? San'atga, ashulachilikka bir ularda ishtiyoq, qobiliyat bormi? Bitta nevaramda sezdim yoshligida. U menga qiziqib taqlid qila boshladi-da. Ana. Mana desa ashulachilik bilan o'ynashma dedim. Bu hazil ekan ish emas. Oson emas. Oson emas. Ikkinchidan kerak ham yo'q narsa dedim. Iloj bo'lsa aytma desam, aytmay qo'ya qoldi. Nimaga Rustam aka? Nimaga deganda men yoshligimda-chi, unday paytimda 20 tadan ko'p odam aytma degan. Sizga ham? Ha, bizlarning avlodidan bir amakimiz bor edi anaqa. O'sha vaqtdagi oligarx. Bizdan avloddan chiqmagan bu nima qilyapti deb ursa ham aytaverganman. Oyim aytardi, "Bolam tungi 2 bo'ldi." Ha ha deyormay, deb ohang bilan aytsang bo'ladi. Shunda ham aytaverganman. Bir kuni yoshligimda biron tug'ilgan kunda ashula aytyapsam, bittasi kesakda urgan. Shunda ham aytaverganman. Aytadigan odam to'xtamaydi. Izlanishda bo'ladi. Shuning uchun bugun bir og'iz so'zim bilan to'xtadimmi, demak u ashulachi bo'lib tug'ilmagan. Sinovdan o'tkazyapsiz. O'zini ishini qilsin. Lekin o'zi qandaydir bir harakatlarni sezsiz, yordam berishingiz ham mumkin, to'g'rimi? Nabiringizga. Agar himmat qilsa, unga yordam kerak yo'q. Yordam o'zi keladi. Masalan, yordam qilaman deb rejalashtirmaysizki, yordam o'ziga himmat qilsa. Hozir Rustam akaning gaplaridan shu narsani eshitdimki, menga aytma degan, bo'ldi aytma degan, kesak bilan urgan, onam aytma, u amakim aytma degan deyaptilar. Lekin aytyaptilarki, navramga bo'ldi, sen aytma desan bir marta to'xta. Yo'q, haqiqatan Dilshodbek, Rustam aka to'g'rimi? Aytma, aytma desa ham o'zida bo'lsa, u hech kimni eshitmaydi. U yurak qo'ymaydi u narsa. U oshiqlikda jinnilik, majnunlik, majnunlik. Qo'shiq jinnisi. Ma qays Laylo jinnisi. Ustam qo'shiq jinnisi. Yana bitta qo'shiq jinnisi bor, Yulduz Usmonova. Uni yoshligimdan bilaman, nima degan qiyinchiliklarda qolib ketsa ham qo'ymadi qo'shiq aytishni. Oxiri Xudo berdi. Buni himmat deydi. Sizmaki o'z sayohat qilishni yaxshi ko'rasizmi? Sayohat qilishni kun issiq bo'lsa, yo'ldoshing oshiq bo'lsa. O'shanda mumkin. O'zi aslida boradigan joying mashhur bo'lsa, albatta sayohatni kim yomon ko'radi? Yaxshi ko'radi odam. Va bilasizmi, Rustam aka qo'shiq ijro etganlarda qaysidir ma'noda sayohatga otlanamiz deb biz. O'sha pastdagi qo'shiqlar deymiz-ku, o'sha yaxshilik sari, mana ona qo'shig'ini aytganingizda onalarga mehr muhabbat yana ham uyg'onib, yana ham kuchaydi. Mana shunday bir sayohatlarni amalga oshiramiz. Lavhamiz bor sayohat qilish uchun 10 ta sabab. Ko'ramiz, keyin esa sizga bir savol beraman, Dilshod akaning qo'shiqlari borasida. Bo'ldi. Keyin davom etamiz. Xo'p, hozir esa sayohat. Lavha. Savol.
Assalomu alaykum. Bu sayohat uchun 10 ta sabab loyihasi. Bugun biz vodiyga, aniqrog'i Andijon viloyatiga boramiz. Andijon respublikamizning eng sharqiy viloyati. Buni bilasiz. U yerga dovon oshib yetib boramiz. Deyarli 350 km masofani bosib o'tamiz. Andijonga sayohat qilishni eng birinchi sababi Bobur yurtini o'z ko'zimiz bilan ko'rish. Buning ortidan olam-olam taassurotlarga ega bo'lamiz deb ishonaman. Ikkinchi sabab. Dengiz sathidan 450 km yuqorida joylashgan Andijon shahri, Andijon soy yoqasida joylashgan. Andijon so'zi soy yoki suv bo'yidagi makon ma'nosini bildiradi. Andijonliklarga xos bo'lgan mehmondo'stlik ramzi sifatida 2007 yili temir yo'l shoh bekati ro'parasida Bobur maydoni barpo etilgan. Maydonni kezamiz, anjanlik akaxonlar bilan oshni tutinamiz. Qarshimizda Devonaboy jome masjidi. 19. asr oxirida qurilgan ushbu masjid Andijon shahrining eski shahar qismida joylashgan. 1885-1892 yillarda Muhammad Ali Boy tomonidan qurilgan. Me'moriy yodgorlik esa 1902 yilda Andijon zilzilasida omon qolgan noyob majmuadir. 5. sabab. Sizga shaharning eski shahar hududidagi Andijon Registoni nomi bilan ataladigan majmuani ham ko'zdan kechirishni tavsiya qilamiz. Bu yerda 19. asr oxirlariga taalluqli me'moriy obidalar jamlanmasi mavjud. 1885 yilda bitkazilgan masjid shiftidagi rang-barang bezaklar hali ham o'z go'zalligini yo'qotmagan. Uzoq yillar ko'zdan narida qolib, hozir yana bo'y ko'rsatgan 82 zinali minora atrofga mag'rur boqib turibdi. Madrasa yo'lak va xonalari bag'rida 1000 yillik sinoatlar bor. Mazkur majmuada hunarmandlar markazi ham faoliyat ko'rsatadi. Siz ham andijonlik qo'li gul hunarmandlar mehnatini kuzatib, sovg'a tanlash imkoniyatingiz bor. 6. sababdamiz. Bizning qadamlarimiz yetaklagan joy Qal'a majmuasi deyiladi. Chor Rossiyasi qo'shinlarining harbiy istehkomi sifatida ro'parasida 140 yil avval bunyod etilgan. 7. sabab. Bog'i Shamol nomini olgan so'lim manzildagi Bobur milliy bog' majmuasi yoki Bog'i Bobur Andijon shahri markazidan 8 km uzoqlikda joylashgan. Zahiriddin Muhammad Boburning ramziy qabri, Bobur jamoatchilik fondi, Boburiylar tarixi va jahon madaniyati muzeyi, Andijon shaharsozlik muzeyi, observatoriya va ko'plab dam olish maskanlari shu yerda. Ishtahani ochishga tayyormisizlar? Unday bo'lsa 8. sabab. Andijonga kelib, andijoncha palov yemaslik mumkinmi axir? Nisbatan tusi to'qroq bo'lgan bu palovni qalampirlar bilan tasavvur qilyapsizmi? Meni biroz xoli qo'yasiz. O'zingiz bilasiz-ku, osh taomlar shohi. Alisher Navoiy nomidagi madaniyat va istirohat bog'i 1934 yilda tashkil etilgan. Bugungi kunda viloyat mehnatkashlari va mehmonlarning sevimli maskaniga aylangan. Va nihoyat bizda 10. sabab. Andijonga borib bozor aylanmaslik mumkinmi? Markaziy dehqon bozorida 1200 ga yaqin savdo rastalari bor. Bozorning qayta qurilish ishlaridan so'ng umumiy maydon 4.7 gektarga yetdi. Qadrli do'stlar, bu sayohat uchun 10 ta sabab loyihasi edi. Har hafta yurtimizning e'tiborli manzillariga borish uchun muhim sabablarni aytib boraman. Omon bo'ling. Yo, odam xijolat bo'lyapti. Ishlatgan bu yerda hozir choyga harakat qilyaptilar. Bizga aytsalar biz olib kelib beramiz, lekin o'zlar deyaptilar. Men ham turishga harakat qildim. Aloqa ham yo'q dedilar. O'zlar o'zim. Ustamaki, endi sizni hamma qo'shig'ingizni Dilshod aka ham yoddan bilishlari aniq. Yo'q. Bitta qo'shiqlarini bo'lsa ham bilasizmi Dilshod aka ham bitta dona. Uyaltirmanglar odam. Bilishingiz mumkin, nomini bo'lsa ham bilasizmi? Ha, bilaman. Qaysi qo'shiqlarini bilasiz? Qorin tagida yig'layman. Voy dod, chinor tagidaman, chinor tagidaman. Hit qo'shiq, bu hit qo'shiq. Hali u 15 yil oldin chinor tagidaman deb aytardi. Yor, yor. Hali chinor tagida. Shu chinor bor-da. Chinor bor. Beraqchi. 100 yil yashaydi chinor, ha? Biz hozir Dilshod akamdan bitta qo'shiq eshitmoqchimiz, agar ruxsat bersangiz, ha? Yangi qo'shiqlar. Bajonidan maza qilib eshitamiz. Maza qilib eshitamiz. Mikrofon beramiz. Qanday qo'shiq? Yig'lama. Yig'lama. Ha. Chinor tegida aytish. Chinorga yaqinroq ya. Chinorga yaqin. Eshitamiz Dilshod Rahmonov. Yaxshi motivatsiya endi yig'lama. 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 Eshitamiz.
Ceyran gözüm yığlama, yığlatkenler yığlasın. Yığlap bağırım tığlama, göz yaşların akmasın. Yığlasan ada bulurman, tınçımdan cıda bulurman, külgünge fida bulurman yığlama. Yığlasan ada bulurman, tınçımdan cıda bulurman, külgünge fida bulurman yığlama. Kara gözüm yığlama, şirin sözüm yığlama. Lala canım canım bağrımı yakma, uzun bulay yarım yolingde yoldaş. Lala canım canım bağrımı yakma, uzun bulay yarım yolingde yoldaş. Ne aytsan güney sözünge, kalbimni tutay kuzinge, yaş olma sıra gözünge yığlama. Ne aytsan güney sözünge, kalbimni singa yaş olmaz ra gözünge yığlama. Kara gözüm yığlama, şirin sözüm yığlama. Kara gözüm yığlama, şirin sözüm yığlama. Yığlama yığlama, beyazarım. Sözünge, kalbimni tutay kuzinge, yaş olma sıra gözünge yığlama. Ne aytsan güney sözünge, kalbimni tutay kuzinge, yaş olma sıra gözünge yığlama. Kara gözüm yığlama, şirin sözüm yığlama. Katta rahmat, yig'lama. Katta rahmat. Yig'lama, tabassum qil. Tabassum qilish uchun esa sabablar ko'p. Ulardan biri ertalabki nonushta, uttab tayyor. Qarang, bu mana shu pyureni, kartoshka pyuresini ham ichida, ham ustida qiyma ekan, juda ham mazzali. Buni siz ekan olib qo'yaman chetga. Buni sizga. Maxsusi bor. Va albatta taom tayyor bo'ldi. Menimcha ko'pchilik birgalikda tayyorlab ham yaqinlarini mehmon qilyapti. Biz esa yana qo'shiqlarni suhbatlarni eshitishda davom etamiz. Siz Rustamagan boshni kimga o'xshatdingiz? Raj Kapurga ham o'xshatishadi deydim. Rostdan ham shunaqa gaplar bo'ldi, Raj Kapurga ham o'xshaydi deb. Siz o'xshatishadimi Rustam aka? Birinchi marta eshitishim, lekin unday insonlarga o'xshash juda katta sharaf bizga. Aha. Ishlarni yo'lini bersa. Aha. Raj Kapurni o'zi hind musiqasiga ham qiziqasiz o'zi.
Ha, işlerdik. Aldın kopya iştilerdi? Ha, kinolarını görerdik. Biz yakşı adam bu. Aa. Raci Kapur yakşı adam. Konuşken misiniz hiç hayatta umbilen? Hayatta, fakat ekran orkalı. Ekran orkalı. Sardor, boya reklama paytida az yine Sangam filmiden, Raci Kapur filmiden bir hirgoya kıldılar. Rustam aka şu... Aldı yattı. Bobby, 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 Bobby. Raci Kapur film bu. Sangam filmi, Bobby filmi. Sangam Bobby mi? Bobby ismi, Sangam filmi. Familiyası. Oladı mı? Bobby Sangam. Bobby Sangam. Jirok bera olasizmi? Rustam aka o'sha qo'shiqni, mashhur qo'shiqni. A, qisqagina, ozgina. Ha, jon. Telefonimiz bor, musiqamiz bor, yordam beradi. Bitta mini bersa bo'ldi, qolgan. Mi. Bo'ldi. Mashayar to nahi. Mashayar to nahi. Magar le hasi jab se dekha maile tujhko mujhko shayari aa gaye daima ijroizlik musiqasi ham boshqacha eshitilar ekan. Hind qo'shiqlari ovoz juda ham zo'r. Yoqdimi? O'sha paytlarda mana hind kino filmlarini ko'p ko'rishgan edi, o'shani ta'siri bor. Bugun ham filmlar ko'rib turasizmi o'zi? O'zi Bobby chiqqanda eng oshiqlarning oshig'i o'zim edim. A, kimga oshiq bo'lgansiz? Allohga. Aha. Deydi deb o'ylaysizmi? Albatta, qiz bolaga. Oshiq bo'lib qolganman. O'zi eng oshiqlik vaqtida kim ko'rinsa shunga oshiq bo'lib qolar ekan. O'zi o'sha paytlarda o'zi sizga ham oshiqlar ko'p bo'lgan o'sha vaqtlarda. Na, o'zi tegini so'rasanglar, men mashhurman o'zi. Aha. Ana biz bilan yigitchi to'ydan oldin kelishib olish kerakda, kim mashhur, kim oshiq. Aha. Shundan keyin hayot insof bilan ketar. O'zi oshiq bo'lib Teyvalat'ta ki insan aşıksa ben aşıkman deyip sana zıvansı babalar. Aynen, aşık, maşık. Birinci aşık buluş. Gelişi alış gerek de. Gelişi alış gerek. Bazı da kız bala yiğitke aşık boladı. Bırkılcay'da yiğit kızga aşık boladı da buyan buyan boladı. Şimdi Alişir Navai Hazretleri aytganlar ki, yigit bilan kızın orasidagi aşk, aşk, maşklik bu büyük muhabbet sarı olib o'tuvchi köprük tövür deganlar. Bu? Ve mana şu muhabbet ortidan qanchadan qancha qo'shiqlar yozilgan, qancha hitlar yaratilgan, doğru mu? Albatta, ko'ramizmi deyman. Bizda taom tap tayyor, issiqqina. Nima bilmadim, ixtiyoringizlar. Nonushta qilganmisiz Rustam? Ha, qilganman. Qilganman. Rishat aka? Qilganmiz nonushta. Xo'p. Biz bilasizmi, bitta fikr paydo bo'lyapti-da, Dilshod rahmat. Ustozning qo'shiqlaridan ijro etib bersalar. Chunki boy aytdingiz, hamma qo'shiqlaringizni bilsa kerak dedingiz-ku, Sardor? Aha. Davraga tushib aytib bersinlarmi? Xohlagan qo'shiqlarni aytib bersizlar, boya birinchi tillo uzuk bilan boshladilar. Yana bir Rustam akaning qo'shiqlaridan iltimos qilgan bo'lardik, Dilshodbek. Sizni jonli. Va bir maza qilaylik qani. Qaysini ijro qilsinlar Rustam? Xohlaganmi? Aytdik, qaysini eskiz kelyapti. Xuddi xohlaganingizni aytib beradigandek gap. Hozir aytaman, bilmayman deydi. Bo'lishi mumkin emas. Bilmaydiganlarim ham bor. Bormi? Uyaltirib qo'ymanglar endi. Xo'p. Bilishsin-da, sen bilmaydigan qo'shig'im ham bor ekanini bilib qo'ysin. Ko'p qo'shiqlarni bilmayman, rostdan ham. Xohlagan. Ha, ulgurmagan o'rganib, chunki yangi-yangi chiqib yotibdi, to'xtamaydi, to'g'rimi? Ana. Aytar edi bir zamon ham. Xo'p. Do. Aytar edi bir zaman onam O'sib katta bo'lursan o'g'lon Aql bo'lu mard bo'l chinakam Bu ikki ish emasdir oson
Aql bulgin sen bu hayatning keng yo'liyu suqmog'in o'rgan kerak bo'lsa haqiqat uchun yuragingni parcha parcha qil kerak bo'lsa haqiqat uchun ming bor o'lib ming bor tiril Haqiqat bir, haqiqat açır Şundan daim baloga düşar Sen mard bo'lgin, sen ulga açır Hama yaşi bo'lgin ustuvar Kerak bo'lsa haqiqat üçün Yüreğini parça parça kıl Kerek bolsa hakikat üçün Mibar olup mibar ettirin Mibar olup mibar ettirin Mibar olup mibar ettirin Albatta kamçılığı buladı bir Original, original var. Original. Kolumuzdan kigençe. Original ama mazak oturdu lelikim. Sıfır ki mazak oldu, sorum. Kim ait yaptı bu koşuklu? Kim? Dilşat Rahman. Dilşat Rahman. Şu avtoriteti bilen. Ne? Ben kursam bu, ben kim kursam bu? Aha. Rostan samimi ait yaptı lelikim. Kesat kısız ait yaptı lelikim. Rahmat. Rahmat. Devam etmemiz. Bizi kısa yine yani reklam elolları var. Ondan ki yine devam etmemiz. Rustam aka, Dilshodbek, mana hozir sizlarni ashula jonli aytganingizlarni eshitib, meni ham ashula aytkim kelibdi. Kelinglar bir o'zimizni ajoyib milliy ashularimizdan eslasangiz. Eshitaylik, eshitaylik. Biladimi? Sizning gul topildi jahon mulkida paydo. Saldi an ishqi boshma kulfat savdo dil qulman imda Bilman nasfa dodam eding nas fanida ey ko'zlar shahlo qilding man bir boshla sening shayda jilva qilgi joy yashila Yaşayın. Rahmat, rahmat. Yaşayın, rahmat. Hazır şu ku. Ha. Hazır yana bir kulgu borasida bir insonni biz eslashimiz kerak. Ularni bir chiroyli bir chiqishlaridan lavhalarini ko'rishimiz kerak. Hojiboy Tojiboyev. Kulgu uchun bahona nomli sahifamiz. Undan keyin yana davom etamiz. Marhamat. Mana masalan, bir yosh ko'rsatuv bo'lsa, hamma ko'chada Televizor aldı bitti adam kaladı. Burası duruyordu. Eşinde de bitti duruyordu. 10 metin nerede bitti duruyordu. Üstteki de. Divalı bir nerede bir şey bitti duruyordu. Bitti duruyordu. Divalı arkası da onun üstü antenne aldı duruyordu. Bura! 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 Yaman bozdu! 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 Başkanlıktan biriyle! Başkanlıktan biriyle! Başkanlıktan biriyle! Tohta! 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 Pırılayaptı, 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 pırılayaptı. Arkaya böyle, arkaya böyle, arkaya böyle, arkaya. Hemen içi bakalım, uyağdı ya, şu avaz geliyaptı. Bir ağdı ya, anam anam, arkaya diyememez ya. Arkaya, arkaya, tohta, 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 tohta. Böldü, böldü, böldü. Yaş korsayıp, yaş korsayıp, yaş korsayıp, yaş korsayıp, yaş korsayıp. Aşınakta televizyonlar bile kattı bugün biz. Hazır gibi parabolistki antenne bile kattı böyle yaptı. Karayın, mingta kanaldan aladı. Her kıl korsatuvlar, her kıl nasılar. Lekin, karayın,
savaldı karengeydi. Yazıştan aldım, yumuşakı mı, katlı kı mı dedik bari. Bu bilim mi aşık etkende mi, yetme kendine mi bu? Aldım ona kadar savalı yoktu, bitti kı bolardı, bitti he bolardı. Kı'nı yumuşakını indi işim. He yumuşak iken, kı sal kastırak iken. Yumuşak kı mı, katlı kı mı? Bana önce kaçan tolgandısıyız, variantlar var mı dedi. O sana kendi, üçte yeterli tahmini uçurdum, tersen eti var, doğru geçecek. Bilemem de ben dedi. Aldım variantlar yoktu. Bitti variant vardı, iki. Bana kaç kem iki, ayağı osmanlı iki, pastam. Bana kaç iki. İki sen, şuncak iki sen, halas, tamam, şu an iki. Bana şu variant vardı. Ağzı iltimas, yordan beri var ya dedi. Yordan beri asız, variantlarına eytersiz, kullaz. Bir balak tov beri asız. Ha, an zor olması gereği mi? Ben şunca televizyonlar rojlanıp getkeni bilen, ya ki bulmasam, angımız rojlanıp bari yaptı. İnsaniyet ozgarı bari yaptı, fikirler ozgarı bari yaptı. Çünkü her şey bilinmem ozgarı gerek. Hayran kalas. Yani mesela, hatta ki kuşlar ağlamaya ozgarı yaptı. Ne fakat insaniyet ağlama. Kuşlar ağlamaya mı ozgarı yaptı? Kaldır kaşlar. İki marta tuhum koysa ne madiyiz? Mana tabassum uchun bahona. Bizda mana shunda sahifalar var. Ertalabdan quvonib ketishingiz uchun. Va biz Rustam akamdan o'sha mashhur qo'shiqlardan birini yana so'ramoqchimiz. Jamalak nomli qo'shiq. Qo'shiqqa ham muxlislar juda ham ko'p. Mana shu qo'shiqni sizdan hozir iltimos qilmoqchimiz Rustam aka. Mikrofonimiz bor. Bo'ladi. Beramiz. Bo'ldi. Uni esa siz ijro qilib berasiz. Rahmat. Maestro. Qara tunni bag'rida yorug' hayol qanday xush bu dunyoda bir qiz bor yostig'ini germi bo'sh qara sochi jamalak
kişi Cemalek Karazülfi Kayrilgen Onun güldük hayal Şebnemlerge Şeyilgen Karatınni Bağrıda Bugünkü bizni ko'rsatuvimiz bir mini konsert bo'ldi deyishimiz ham mumkin. Rustam aka ham Dilshod aka ham birgalikda qanchadan qancha qo'shiqlarni ijro qildik. O'zi Dilshod aka siz ham tez kunda bir katta konsert reja qilyapsizmi? Xudo xolasa. Rejada yo'qmi hozir? Xudo xolasa. Rejada bor. Rustam aka shogirdi konsertida chiqib berishingiz kerak endi siz ham. Yonlarda turib kamar basti bo'lib haqlarda. Jonim bilan. Agar pulim to'lsa, voy ana. Janozasini ham o'qib beraman. Yo, astag'firullah. Yaxshi kunlarda konsert. Umuman. Yaxshi, yaxshi. Albatta biz yaxshi niyatlar qildik ertalab. Yaxshi niyatda, yaxshi mehmonlar bilan suhbatlashdik. Qancha kuch oldik, qancha kayfiyatimiz ko'tarildi, dilimiz yorishdi. Nima qo'rquv hamma yaxshi. O'lim desa, nargi dunyo desa Canazı, yo, yo, yo deyizler. Biz yakışık ürünle, yakışık narsalar niyet kılıyor. Ama yaman narsam. Ba, biz de ise Vastok'un caması da. Yaman narsam mı? Ya, yakışık narsı. Mesela, ben de adam canazasını okup etse, yaman mı? Biz de mekmallarımızı kettiden kette minnettarçılığı bildiriyoruz. Bunlardan bugün mazza kılıp, sohbetleştik. Aşpazımız giyem kette. Biz aşkhane giyem, odamız Kamala. Kamala, rahmet. İki aşkhane giy otup, taomdan nonushidan tamaddi qilib ko'ramiz. Ungacha esa Vostok Band'dan chiroyli yakuniy qo'shiqlar bo'ladi. O'zingizni ehtiyot qiling azizlar. Yangi kun muborak. Rahmat. Acılara yürüyorum korkmuyorum Arada bir kalbini yokluyorum Cennetten çiçek mi topluyorum Herkesi sen gibi kokluyorum Ama sen başka bir kollarda Sana sarhoşum yollarda Kaybolmuş bir gençliğim var da Alacaklıyım yollarda Acılara yürüyorum korkmuyorum Arada bir kalbini yokluyorum Cennetten çiçek mi topluyorum Herkesi sen gibi kokluyorum Ama sen başka bir kollarda Sana sarhoşum yollarda Kaybolmuş bir gençliğim var da Alacaklıyım yollarda Bir başıma koyup geçme yar Önümüzde bakarlar var Aldanma geçen yaslar Sensiz bana dünyada Kapanmıyor açtığın yaralar Hesabını sorar yarada Acılara yürüyorum korkmuyorum